Mana shu qo'yib yuboraman lekin. Mashjon. Haftani Muzlatib qo'yganlar faqat. haftani boshlangan kuni hammaga xayrli bo'lsin. Madina opamga shunaqa shirin podarkalardan kelib rahmat tasalim. Va ikkinchi masala, men qancha bo'ldi Charosga voqea surasini yodlasak podarka beraman degandim. O, mashalloh. O'tgan oyda yodladim, Oysha deb keldilar. Lekin har kuni biz kechasi gaplashardik Charos bilan. Shogirdlarim bilan gaplashaman. Bugun Charosga sovg'a olib qo'yganmiz. O, men ham yodlab kelaman. Men ham keyin kelishimda yodlab kelaman. Nima yodlash kerak? Voqea surasini yodlaganim uchun men bunaqa kitob podarka qilmoqchiman Ramazonda. Oy, bu ham ustozlik, ustoz ishda ham, yo'lda hamroh bo'lish kerak, umrda ham. Bu sura hammamizga rizq nasib olib keladigan sura. Молодец. Mani gapimni ikkimasdan yodlagan qizimga молодец. Gapcha to'liq yodlashda yoki qiyinchilikda emas, gap niyat qilishda deb aytiladi. Ixlos qilishda. Rahmat, Aysha.